Assalomu alaykum azizlar. Bugun Xudo xohlasa biz yana tabrik qutlab xizmatda bugun Nargiz opamizni tabriklab quvondik. Yana Zarina singlimizni nomidan tashrif buyurdik. Xudo xohlasa boshla deb bayanzing opasi vali. Yer dumaloq oshna, mayli yugur chop, mol dunyoni shoshma, mayli qoplab top. Yuragingni qiynar ekan iztirob, nimaga, nima uchun, nega deysan, onajoningni topolmaysan. Suluv qora ko'zda nozik yarashma, obro', mansab, mol davlat talashma. Begona ko'ksiga boshingni qo'yib erkalanolmaysan oshna, onajoningni topolmaysan. Oshna og'ayni yoki dilkash ulfat, do'st bilinar boshingga tushganda kulfat. Farzand uchun eng og'ir musibat, nega tirikligida qadriga yetmaysan, onajoningni topolmaysan. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi-yu mehri boshqacha. Kirsayamki hatto 90-100 yoshgacha ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin, farzandi baxtini albatta ko'rsin, yetimlik dardini azobi qursin, ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda, onajonim bor hayotda yashash boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning durisiz, olam aro mehrda onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, unda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ona kim bilasizmi? Ochligidan o'lim arafasiga kelib qolsa ham eng so'nggi luqmasini, nasibasini sizga bera oladigan zot. Ona kim bilasizmi? Sizni dunyoga keltirish uchun qancha azoblar, hattoki o'limga ham tik boqa olgan zot ona. Dunyo bir yon, siz bir yon, men uchun bo'lgan giryon. Baxtlidirman yonimda, onam bo'lsangiz har on. Onajonim, jononam, mehrlariga boy onam, men uchun bu dunyoda sizdakasi yo'q onam. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Uzoq bo'lsin. Doim sog' salomat bo'lib yuring. Xonadoningiz har doim shunday to'la bo'lib tursin. 2025-26da bo'lmasam 27da bir konkret kelin kelavergi. Tayanch. Barchangizni tabriklaymiz. Tabrik tilak aytaman desangiz she'ri bilan taxlab turing. O'ynab beraman. Bo'ladimi? O'ynaysizlarmi? Turkmancha, o'zbekcha? Lazgi, lazgili bo'ldimi? Doya doya nurlu çıraklar gözingni göya Kalbim soraklar esingni göya Sana yetsem arzularım roya Datsam labingden doya doya Yağdı yakınlı yağışlar Aramım aldı bakışlar Derdime sendir çara Sen bana mehring bağışla Yağdı yakınlı yağışlar Aramım aldı bakışlar Derdime sendir çara Sen bana mehring bağışla. Hey! Aşargin sayin bara Kılma yüreğim yüreğim para Sana yetişe taparman çara Taparman çara taparman çara Mehr aşargin sayin bara Kılma yüreğim yüreğim para Sana yetişe taparman çara Taparman çara taparman çara Yağdı yakınlı yağışlar Aramım aldı bakışlar Derdime sendir çara Sen bana mehring bağışla Yağdı yakınlı yağışlar Aramım aldı bakışlar Derdime sendir çara Sen bana mehring bağışla. Hey! Zarin zarina Dım yakasan gülgeningde Bunca katırma başımda Kalmayın bu dertlerinde Zari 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 zarina Dım yakasan gülgeningde Bunca katırma başımda Kalmayın bu dertlerinde Yağdı yakınlı yağışlar Aramım aldı bakışlar Derdime sendir çara Sen bana mehring bağışla Yağdı yakınlı yağışlar Aramım aldı bakışlar Derdime sendir çara Sen bana mehring bağışla. Ha, devam ettik. Hey! Solxum alıp könglim gitti gıyza Söyen deyip çık yerim diza Solxum alıp könglim gitti gıyza Söyen deyip. Hey, rahmat. 2 minut, 5 minut bere kör edip alýaňla. Ýakyrak tutup gepleýiňiz. Ine bugün, Yo, ýakyrak tutuň ony. Ine bugün goňşym hem gelnim Dädebaý jiýen Nargize Hudaýym uzak ýaş, giň döwlet bersin. Dädebaý jiýen bilen goşa-goşa goşalanyp ýaşaber Hudaý. Indiki ýyl Hudaýjan mundan buýana hemişe toý dek geleli, saçaklaryňyz şunýanak ýazylyp dursun. Hudaýjan gelinem alyp saglyk bolup, agtyk söýüp, bişik berpedip oturan günleriňi görgeý men Hudaýjan. Hemmäňize şunuň ýaly günler miýesser edibersin. Sag bol Serdar tost bereniň üçin. Biz. Hey, Nargiza, tug'gan kunlaring muborak bo'lsin aka. Umrlaring uzoq bo'lsin. Dedaboy bilan qo'sha qarg'aysan Xudoyim. O'g'il qizlaring baxtina, bizlarning baxtimizga, bu apayalarning, ag'ayn tug'anning baxtina savirgaysan uka. Xudoyim yaxshi yerlardan xudo bo'lg'aysan, hech vaqt inchilmag'aysan. Hamma vaqt to'y deb kelgaymiz uka. Sog' yurgaysan uka. Singlim, tebrikleymen. Ömrüň uzak bolsun, goşgaryň bilen goşa garagaysan. Şu ballaryň bagtyna, gyzlaryň bagtyna, tagtyna süýenip ýaşaş nesip etdi. Xudanyň bergen ýaşyny ýaşa. Şu Zarina gyzyma ming rahmet şu eslep mineke şunday nem teşkil etipdi. Xudaýym şu gyzyma ýürgen ýerinde sag salamat ýürsün. Bagty açylyp gitsin. Hawa, sag salamat ketsin. Dadaoýam sag salamat ketsin. Ýok, şeer bilmesem hem oyun bilemen. Oyun bilen tebrikleymen seni. Baştan kaça oynadıysan hem oynayman. Nergiz, Dädebaý bilen uzak ýaşa. Balaňa gelin al, gyzyň ýagşy gelsin, öýüňde hem wagt toý bolsun. Janyň sag bolup ýör, balaňa gelin al, aktyk gör. Janyň sag bolup, öýüň toýhana bolsun. Semýamyň adyndan tebrikleýän. Saglykda, toýda, doglan günde ýörüberek. Sag ýörüň, hemmäň öýünde şuny ýagşy gün bolsun Hudaýym. Menem Nergiz doglan gutlaýan. Xudaýym Dädebaýdan goşa garyp, agtyk çowluk görüp oturarsyňyz. Sallaçaň hiç haçan boş bolmasyn. Dasturxanyňyzam boş bolmasyn mundan beýlek. Mundan giňip ýazylgaý. Zarina saňa da rahmet. Ejeňizi sylap, uzak ýerlerden sowgat iberen üçin. Emir we tebrikleýän Nergiz ýeňňe. Avvaldan gapirgan naqlimiz bor. Jannat onalarning oyog'ini ostida deb. Zarina, qizim, rahmat sana. Shu onangni siylab shunday nalat uyushtiribsan. Iloyim borgan yeringda yaxshi yurgaysan, eson omon, sog' salomat bo'lib toshib, onangni bag'riga qaytgaysan. Singlim deb tabriklayman. Uzoq yosh ko'r. Kuyovimiz bilan dang qarishib, uch qizingni, bolalaringni, aqtiqlarning hammasini rohatini ko'rib o'tirgaysan. Iloyim bundan ham yaxshi-yaxshi nelar ko'rgaysan. Ish o'g'ling ham to'yinda o'zlarimiz dik turib xizmat etgaymiz. Agar nima desam ekan? Xizmat etmasam ham o'ynab xizmat etib bilaman. Qo'limdan kelsa. Hey, rahmat. Ötken ýyl hem geliş gerek edi özü. Bäzi bir sebeplere göre gel almaýyn kaldyk. Ýeňňejan dowam etemiz. Nargiz opa, tabriklayman. Doim 100 yoshga kirgiysiz, Dadaboy doim bilan teng qarg'iysiz. Gelin olib, aqtiq chavliq, yovliq hammasini ko'rish nasib etki. Zarina ukam ham rahmat aytaman. Dayanchbekni uylantirganda Xudoyim shu yerda hamma dasturxonlaringiz to'ya yozilg'i. Xudoyim opayamnikinda to'y deb, hamma vaqt tomosha deb kelgiymiz. Qozon bormi, o'choq bormi, uy supurdi shu yerda hammasida tik xizmat etgiymiz. Rahmat. Yana bir marta tabriklayman ay opa. Xudoyim 100 yoshga kelgaysiz. Nergiz opa, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Doim umringiz uzoq bo'lsin. Doim bilan qo'sha qarib, teng yashashib, shu qizingiz, qizlaringizning, bolangizning yaxshi kunlarini ko'rish nasib etsin. Ay. Shu Xudoyim Nergiz opam Xudoyim 60 mini 60 yoshlarida shunday deb 80da sakirib 90 bilan 90da to'qnashib 100 bilan yuzlashib yurgaysiz Xudoyim. Xudoyim shu dayanchdan uylantirib, kelin olgandam shunday deb o'tirg'aymiz. Men shu aydilan to'stlari qo'shilgan. Yaqinroq tuting. Mikrofonda so'zlang. Men ham shu aydilib turgan to'stlari qo'shilgan. Nargiz opa, Xudoyim uzoq umr ko'rgaysiz, 100 yoshlarga kirgaysiz. Zarina, sana da rahmat. Ay opamni shunday siylab netganing uchun Xudoyim doim bilan teng qarg'aysiz. Bering. Xola, tabriklayman. 100 yashang. Opasi bor dunyoga himmat bu dunyo. Singlisi bor dunyoga hikmat bu dunyo. Ham opa, ham singil bersagar Rabbim, shundayin insonga jannat bu dunyo. Xolajonim, tabriklayman. Allohimning bergan jannatli hayotida 50 bahorni qarshi olibsiz. Yana bir bor 50 bahorni olib 100 yashaganingizda ham barchamiz shunday qilib yig'ilib o'tirish nasib qilsin. Doim bilan qo'sha qaring, farzandlaringizni rohatini ko'ring. Baxtli bo'ling, xola. Bir karsak urib qo'ysangiz bo'ladi she'r uchun. Ay opa, qo'shiq aytganingizda qistir qistir ham bo'lar edi hozir. Davom etamiz. Tabriklayman tug'ilgan kunlaringiz bilan. Xolamlarni hammasini aytgan gaplaridan qo'shilaman. Tilardimu bahor faslini. Ammo bahor o'tkinchi fasl, tilardimu chinor umrini, ammo chinor mevasiz yolg'iz. Tilardimu tuganmas boylik, ammo boylik keltirmaydi baxt. Men sizga tilayman faqat hayotingizda kulib tursin baxt. Xola, tabriklayman yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan. Yenga, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Doim bilan baxtli bo'lib qo'sha bering. 100 yoshga kirib bergaysizlar. Shu aqtiq chog'liqlarni sevib o'tirish nasib etsin. Ey rahmat. Opa, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxtimizda sog' yurgaysiz. Singlim, rahmat. Xudoyim sog' yurgaysan. Dadam ham to'g'ri tashib kelgay, sog' yurgay. Rahmat hammangizga. Ey rahmat. Gel dayanch. Aylanayin bu baladan. Opa, tabriklayman 100 yoshlarga dadam bilan. Mening baxtima sog' yur. Opa, sizni yaxshi ko'ring. Mana quchoqlab aylansin. Poyingizga bosh qo'yib bugun ko'nglingizni olaman ona. Har narsadan qo'yib men ustun sizni yaxshi ko'raman ona. 10 ta bo'lsa o'rni bor deysiz. Har kun tashvish g'amimni yeysiz. Siz yo'q dunyo men uchun nursiz, sizni yaxshi ko'raman ona. Osmonimda porlagan quyosh, duolari doim men bilan yo'ldosh. Dardlarimga eng yaqin sirdosh, onajonim sizni yaxshi ko'raman deydi. Farzandlaringizning nomidan yana bir marta tabriklayman. Farzandlarga rahmat aytaman desangiz, dadavoyama sevgi izhor qilaman desangiz onlayn. Kelolmay qolganlarga mikrofon beraman. Zarina qizim, rahmat suytib siylab tashkil etibsan. Dayanch bolam, rahmat. Siylab kelganlaringiz uchun hammangizga oba qo'shnilarga rahmat, xudo qoyimlarga, opalar rahmat hammangiz siylab kelganlaringiz uchun. Rahmat dadiboy. Hammangizga omon sog' kelgaysan, to'lib toshib qizim. Kuyov dadiboy, sen ham omon sog' kelgaysan, Xudoyim. Studiyachilar, sizlarga ham rahmat. Sog'liqda ko'rishgaymiz. Ey rahmat. O'zim qutlayman sizning adingizdan. Dädebay jiyen. Goşulanyň bilen goşagary. Nargiziň hem doglan günleri kutlu bolsun. Uzak yaşaň. Daim gelin alıp aktyk söyüp oturmak nesip etsin. Hemişe şunu yan saçaklam yayılıp dursun. Sağ bol Dädebay. Hey, rahmat, tabriklik. Nargiz apa doğulgan günün kutlu marek bolsun. Şu Dädebay çıkan bilen qoşa qızların baxtını görgeysiz. Dayanç oğlumuzun hem toyunda oynayıp gülüp, başkaş bolup yürgeysiz. Hey, rahmat. Hamma xonadonda shundan yaxshi kunlar bo'laversin. Tabriklaymiz. O'ynaymiz desangiz bir davra qo'yib beraman. Erkaklar ham to'y aytamiz deb turgan ekan. Birinchi qism shu yerda tugataman. Rahmat hammaga. Ben hemen icabet olsun. Sonra dileklerine koşulalım. Ben şöyle diyeyim, komşumuz, yan komşu, can komşu diye var. Bir tane de bayağı var, hem o Allah olsun. Allah. Yani de kapıda da uzak yaş gün devlette. Xudayım dayanç gelin alanda da bundan ziyad bolup oturuvereyim. Endi Dadaboylar o'zi yo'q. O bolanda da işi oluyor da Serdar Studiya. Aldık şunun için. Yani size mayın. Hocam xalam umri uzoq bo'lsin, doim bilan qo'sha qarasin. Doim shu yigitlardan shu to'ylarda kelib o'tirish nasib etsin. Baxtli bo'lsinlar. Hadi endi buna falan yaş diye garanti yok. Eğer krediden bir yaşa olsa 200 yaşasın, 300 yaşasın. Yani bizde 120 yaş verecek ondan anlaşılan krediden bir yaşa gidiver. 100 yaşa girsin. To'la yillar bilan tabriklaymiz. Barcha bilan baxtli bo'lsin. Aytamiz. Sog'lik, omonlik bo'lsin. Yana yosh odam indilar ham kelavergiysizlar. Xizmatlar bilan hammamiz uchun to'la yillar ko'rmak nasib etsin, 200 yil kelsin. Ajoyib yillar ajoyib bo'ldi. Iloyim sizlar ham kasbingizda barakat topinglar. Sizlar ham muxlislaringiz ko'payaversin. Biz to'la yillar o'tirmak nasib etsin. 100 yoshga kelsin qaynota. Sağ olun. Hadi. Tug'an bilan umri uzoq bo'lsin. Bolalar o'tirib nasib etsin. Hammaga yaxshi to'ylar bo'lsin. Rahmat. Hey! Hey! Hey, just. Ayinga. Hey! Hey! Ha, qo'mshisan. Ömür yaşın uzoq bo'lsin, dadalar bilan qo'sha qarri. O'g'limni uylantirib, cho'g'ib ko'rmak nasib etsin. Hamma uyingda yaxshi kunlar shunday bo'laversin. Hammamizga nasib etsin. Yana bir bor tabriklayman. Ey rahmat. Uzoq yer bo'lsam yaqin edib kelibdi. Bular mulohim e'tibor, katta e'tibor. Tabriklaymiz. Xizmatimizdan rozi bo'lasiz. Rahmat hammaga. Ey rahmat, mikrofon oling. Zarina chiqib turibdi. Tabrik eshitamiz, aytamiz. To'g'ri chiqibdi bu ham. Tabriklaylik Nargiz. Tabriklaylik Nargiz opa. Ina Zarina marak bo'lsin. Bu bechora o'qidi ham qoldi. Tabriklaylik.